qaysi garajdan keldiz? Zelenoy aka. Yo'llarda harakatlanishda avvalo yo'lovchi va haydovchi madaniyati ham ustuvor ahamiyat kasb etadi. Bu qanday madaniyat deb o'ylayotgan bo'lishingiz aniq. Bu avvalo bir-birini hurmat qilish degani. Belgilangan barcha qoidalarni puxta o'zlashtirish va unga rioya etish degani. Ushbu iqtibos bilan boshlanadigan avtoret ko'rsatuvining navbatdagi soni, ya'ni efirda. Qish mavsumi ham ob-havo injiqliklari bilan haydovchilar matonatini sinovdan o'tkazadigan fasl. Hademay sovuq va qirolli kunlar boshlanadi. Bunday mahalda texnikaning soz holatda bo'lishi juda muhim omillardan biridir. Yo'l transport hodisalarining oldini olish yuzasidan Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan navbatdagi o'rganishlar jarayonida avtoret ko'rsatuvi ijodkorlari ayni shu jihatga alohida e'tibor qaratdi. Shahrimiz ko'chalarida harakatlanayotgan Cobalt rusumli davlat raqami 82595EA bo'lgan avtomashina egasi o'z haq-huquqini juda yaxshi biladigan fuqaro bo'lib ko'rindi. Ammo avtomashinani boshqarish huquqini beruvchi hujjatlari oldida yo'qligi ustiga ustak svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanib kelganligi sababli ushbu avtomashina belgilangan tartibda vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi. Svetoforni taqiqlovchi ishorasiga qarab buysunmasdan harakatlanib kelganliklari sababli to'xtatamiz. Avtomashina haydovchisi yo'lida tegishli hujjatlari bo'lmaganligi sababli kishiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashinani vaqtinchalik jarima maydoniga yetib qo'ydimiz. Bunday holat juda ko'p bor takrorlanadi. Inspektor mashinani to'xtatishi bilan unga hujjatlarni taqdim etish o'rniga uyali aloqa vositasidan foydalanib, bu holatni kim orqali bosti-bosti qilish mumkinligini o'ylab qolamiz. Agarda hujjatlar risoladagidek bo'lsa, belgilangan qoidalarga amal qilsak, o'zimiz va kimningdir yuzini shuvut qilmaymiz. Mana bu Matiz rusumli davlat raqam belgisi 80Q575BA avtomashina sohibi ham bayonnoma rasmiylashtirmaslik uchun qaysidir bir tanishini murakkab vaziyatga solib qo'ygani aniq. Yakunda esa uning ham hujjatlari oldida yo'qligi aniq bo'ldi va belgilangan tartibda qonuniy chora ko'rildi. Oq rangdagi davlat raqami 80V446QA bo'lgan Damas avtomashinasi ham qayerga shoshilayotganligini o'zi bilmagani aniq. Aks holda svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanib, yo'l harakati qoidasini qo'pol ravishda buzmagan bo'lardi. Xuddi shunday holatda Equinox rusumli davlat raqami 80U800MA bo'lgan avtomashina haydovchisi ham xuddi shunday qoidabuzarlik sodir qilib, belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Bunda yana bir nechta holatlar qayd etilib, barcha haydovchilarga nisbatan ham tegishli tartibda bayonnomalar rasmiylashtirildi. Avtoritning e'tiborini tortgan yana bir muhim jihat Cobalt avtomashinasi haydovchisi bo'ldi. Ushbu fuqaro spirtli ichimlik iste'mol qilib, o'zi va atrofdagilar hayotini xavfga qo'yayotganligini hech bir so'z bilan izohlab bo'lmaydi. Mazkur haydovchiga nisbatan ham hujjatlar rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydonchasiga qo'yildi. Ushbu avtomashina haydovchisi Buxoro shahar Islom Karimov ko'chasida to'xtatilib tekshirilganda, uning hujjatlari yonida yo'qligi hamda og'zidan o'tkirilgan spirtli ichimlik ichib kelganligi aniqlanib, uni viloyat narkologiyaga olib borilganda haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlandi va unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashinasini
vaqtinchalik jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Yoshligiga ishonib o'zini uddabron sanagan Lada rusumli davlat raqam belgisi 80L267 RA bo'lgan haydovchi svetoforning qizil chirog'ida harakatlanib kelgan bo'lsa-da, haydovchi turli xil bahonalar qilib o'zini oqlashga tushdi. Nima emish, men qizilda o'tmadim, aksincha yashilda o'tdim degani, ammo ko'rib turganingizdek aslida holat qanday yuz bergan? Xuddi shunda yana bir holatga ahamiyat qarating. Cobalt rusumli davlat raqam belgisi 80O580QA bo'lgan avtomashina haydovchisi svetoforning qizil chirog'ida harakatlangan bo'lsa-da, haydovchi o'zini oqlashga tushgani juda ham ta'jubli. Svetoforning qizil chirog'i harakatlanib kelganligi sababi to'xtayapman. Qizilga aytganim yo'q aka-jon. Aska o'tdi. Yashilga. Jilar safon qilingan. Bugungi kunda yo'l patrul xizmat xodimlarining asosiy vazifasi kimnidir jarimaga tortib unga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirishdan iborat emas, aksincha harakat xavfsizligini ta'minlash va yo'l transport hodisalarini oldini olishdan iboratdir. Davlat raqam belgisi 80315 RBA bo'lgan Lacetti haydovchisi ayolning homiladorligi bois favqulodda harakatlanayotganligi sababli xodimlar tomonidan unga nisbatan uning oilaviy holati tushunilib, o'z manziliga yetib olish uchun barcha zaruriy choralar ko'rib berildi. Siz jo'ra qodasini bandini qilib turyapsiz, ya'ni svetofor taqlovchi qizil chiroqda harakatlanib kelyapsiz. Shu 5 marta kasal bo'lib uyga kelyapman, xayol qilib. Ana shu yerda uyim o'sha majbur shunday. Qayerda? Ana shu. Nima bo'ldi? Nima bo'lgan yana? Belimda mazam bo'lmayapti dedi, o'shanga kelyotgandim, biz qaytadim, narsa olib qaytadim, men kelyapman. Dangalga tushdim, vaziyat shunday. O'sha uchun majbur edi. Biz sariq endi yonotgan. Qizil yetib kelyapsizmi haydovchi? Mayli. Ring bor, kechiringlar bir marta. Ana uy mana shu yerda. Mayli, sizni ogohlantirib yuboraman. O'ylaring, sharoitni tushunib. Lekin bu degani har doim qoida buzarlik sodir etdi degani emas. Odamgarchilik yuzasidan, mayli sizni o'ylaring, sharoitni tushunib, bir marta ogohlantirib yuboraman, hurmatli haydovchi. Qaytarmasin, tushundingizmi? Rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Xuddi shunga o'xshagan yana bir holatga ahamiyat bering. Davlat raqam belgisi 80X881 OA bo'lgan Nexia haydovchisi ham farzandining betobligi tufayli shoshilayotganligi bois mazkur haydovchiga nisbatan ham barcha zaruriy ehtiyot choralari ko'rildi. Hurmatli haydovchi, nima sababdan svetoforni taqlovchi ishorasiga besilmas harakatlanib kelyapsiz? Bacha kasal bo'lgan, undan qo'rqib, travmatologiyaga tushdim. Endi bacha qon burnidan ketibdi. Tez keldiganlarga men tez borib. Agar ishonmasalaringiz orqamdan kelishlaringiz mumkin. Hurmatli, nima bo'lgan taqdirda ham siz ishor bo'lishingiz kerak. Tushuntira olaman, chunki avtomashinani boshqaradigan odamsiz. Sizga bir marta ogohlantirish. Kasalim bor, uyimda majbur chiqdim deganingiz. Bundan keyin bunoqa bir yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qiling, hurmatli haydovchi. Bu o'zingizni hamda atrofdagi insonlarning salomatligi uchun. Tushuntira olamanmi? Sizga oq yo'l salomat bo'lasin. Tushunadigan ichki ishlar inspektorlariga hammasiga kattakon rahmat. Ko'p bora ta'kidlanadigan, ammo hech ahamiyatini yo'qotmaydigan shunday aqida bor. Yo'l intizomni yoqtiradi. Aslida ham yo'llarda harakatlanish haydovchidan, piyoda yu yo'lovchidan ham tartibli bo'lishni taqozo etadi. Zotan yo'l qoidasi umr foydasi deya bejizga aytilmagan. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda tayyorlangan avtorit ko'rsatuvi kimningdir qoida buzarligini ommaga namoyish qilib, izza qilishdan yiroq. Maqsad bitta: yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda aholi salomatligini ta'minlash. Bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan lavhalarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.